Assalomu alaykum. Tengsiz TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Videolarga like bosish shart emas, chunki biz like uchun ishlamaymiz. Samarqandda 13 yoshli o'quvchi qiz 6 oylik homilador ekani haqida xabar bergan edik. Voyaga yetmagan qizning homilador bo'lishi yuzasidan o'tkazilgan surishtiruvlar natijasida 13 yashar qiz kimdan homilador bo'lganligi aniqlandi. STV telekanalining ma'lum qilishicha, voqea tafsilotlarini o'rganish bo'yicha tuzilgan ichki guruh bilan suhbat davomida o'quvchi qiz 5 yildan beri onasi bilan yashab kelayotgan erkak uni aldab nomusiga tekkanini aytgan. Voyaga yetmagan qiz, shuningdek, erkak uni 11 yoshidan beri muntazam zo'rlab kelayotganini ham ta'kidlagan. Qizning homiladorligidan birinchi bo'lib joriy yilning 12-noyabr kuni ularning uyiga borgan xolasi xabar topgan va tegishli idoralarga murojaat qilgan. Ertasi kuni ultra tovush tekshiruvi natijalari voyaga yetmagan o'quvchining homiladorligini tasdiqlagan. Hozir homila 26 haftalik bo'lgan. Maktab direktorining so'zlariga ko'ra, ta'lim muassasasi ma'muriyati o'quvchining homiladorligini payqamagan. Hatto qizning sinfdoshlari ham kiyim ostidagi yumaloq qorinni sezishmagan. Qizning o'zi nosog'lom oiladan, onasi ichadi. Sinf rahbari u bilan bir necha bor gaplashgan. U deyarli doim mast bo'lgan, degan maktab direktori. Hozirda holat bo'yicha Samarqand shahar bo'yicha IIO FMB huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 128-moddasi 16 yoshga to'lmagan shaxs bilan jinsiy aloqa qilish birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.